Alaykum qadrli obunachilar, yana shu men Pixel Arena. Bugun sizlarga modning qanday ishlashini ko'rsatib bermoqchiman. Sizlar ham modni olmoqchi bo'lsalaring, onlaynga kirib ketdim. Sizlar ham modni olmoqchi bo'lsalaring, men kirib ketdi. Короче, videoni tagida shu Telegram guruhim bor meni. Shu guruhda modni olishlaring mumkin. Faqat bitta mod emas, har xil modlar bor, chitlar ham bor. O'sha guruhda modga ham, chitga ham erishasizlar. Sizlarga bir narsa ko'rsatib bermoqchiman. Hozir. Hozir pulni ko'ryapsizlar, 10 ming. Men kirib hozir avtomat olyapman. Pulim tugayapti. To'g'rimi? Pulim tugayapti. Manaki. Otyapman ham, pulim tugayapti. Mana o'q tugayapti, shu o'q. Dedim. O'q tugayapti. Hozir endi chit yo'q ko'rsam. Hozir bu yerda mana pulga qarab turinglar, pulga. Mana bu yerda cheksiz o'qni bosyapman. Mana. Otyapman, umuman tugatgan yo'q o'q. Umuman tugatgan yo'q. Mana buni ham ko'ryapsizlar, avtomatda o'qi 9999 ta deb turibdi, ikkalasini ham. Pistoletni ham, buni ham. Uchish VIP. Uchish VIP. Bunda ham uchish VIP. Sakrashni bosib tursalaring uchadi. O'q VIP umuman tugamaydi. O'q вообще VIP. Lekin dahshat anavi, dahshat cheat. Agar olmoqchi bo'lsalaring, shu videoni tagida meni guruhim bor. Guruhimning lichkasi bor. Anaka o'zi o'rganib qoldik. Keyingi raundda hozir men cheksiz pulni ham ko'rsataman. Cheksiz pul. Bu hozir cheksiz pul ham narsa olsalaring umuman tugamaydi. To'g'ri tugaydi. Mana 15 ming pulim bor. Mana oldim. Mana tugadi уже, yana ko'payyapti avtomatik. Bombalar ham oldim. Yana avtomatik ko'payyapti. Mana keyin bombani ham oldik, lekin mana o'q, mana nima? Pul VIP turibdi lekin. Pichoq ham olamiz. Mana pul ko'payyapti o'zi avtomatik ko'rayotgan bo'lsalaring. Mana bomba ham VIP, bomba ham VIP, bomba. Mana hozir shu o'chirib qo'yadi, mana friendly fire degan bo'ldi. Bomba ham VIP tugamaydi, otaverasizlar. Вообще VIP bomba. VIP umuman tugamaydi bomba. Keyingisi bo'lsa bombali avtomatni ko'pchilik bilmas ekan. Bomba otadigan avtomat. Shuni ham hozir ko'rsatib bermoqchiman. Mana 15 ming pulim VIP turibdi. Mana o'rtasiga kirasizlar. Mana 12 minglik ikkita turibdi. Shu ikkalasi ham bombali avtomat. Manaki. Mana o'chiraylik-da, cheksiz o'q deganmi. Manaki. Mana bombali avtomat. Bu birinchi moda, bu ikkinchi moda. Ikkinchi moda bombali. Bunisi bo'lsa o'q tugaydi, lekin o'qi vashi ko'p. Vashi ko'p. Mana cheksiz o'qni yoqib qo'yasizlar mana. Mana ketaveradi. Bomba tugamaydi вообще. Keyingi videolarimizda bundan ham kuchli chitlar ko'rsataman sizlarga. Hozircha esa sizlar bilan Pixel Arena kanali bo'ldi. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.